Dasturimiz davom etadi. Innovatsion rivojlanish vazirligi Qozog'istonning Almayu universiteti bilan hamkorlikda vazirlik hamda tizimdagi tashkilot xodimlarining malakasini oshirishga qaratilgan raqamli transformatsiya bo'yicha o'quv kurslari tashkil etildi. Batafsil navbatdagi lavhada tanishasiz. Tashkil etilgan kurslardan ko'zlangan maqsad modullardan iborat maxsus o'quv dasturi orqali davlat boshqaruv jarayonlarini raqamlashtirish samaradorligini oshirishga qaratilgan. Darslar davomida ishtirokchilar nimalarni o'rganishi va mazkur o'quv kursining afzallik tomonlari bilan qiziqdik. Ushbu seminarda hozirgi kundagi raqamlashtirish, texnologiya borasidagi tendensiyalar, yangiliklar va o'zgarishlar, kutilmalar borasida muhokamalar, bahslar va tushuntirish ishlari bo'lib o'tdi. Bizga vazirlik xodimlariga bu katta ma'lumotlar bazasini yangiliklarni berdi. Misol qilib aytadigan bo'lsak, bu raqamlashtirishni afzalliklari, dunyoning rivojlangan davlatlarida amalga oshirilayotgan ishlar ulardan kelib chiqadigan foyda va samarani tahlil qilindi va o'sha vazirlik misolida bu tizimni amalga oshirishda bo'ladigan to'siqlar, imkoniyatlar va natijalar tahlili olib borildi. Hozirgi kunda ishlab chiqilayotgan 3ta loyihani misol tariqasida tahlili olib borildi. Ya'ni bu o'sha loyihani amalga oshirishda informatsion texnologiyalar, sun'iy intellektni integratsiyasi va undan kutiladigan natijasi, bunda vazirlik xodimlarining roli, ya'ni butun boshli infratuzilmani qanday ishlashi tahlil qilindi. Shuningdek, ishtirokchilar raqamli transformatsiya modeli, raqamli transformatsiyalar guruhi, raqamli transformatsiyaning ijtimoiy samarasi, tashkiliy xulq-atvorni boshqarish, muntazam boshqaruv, amalga oshirish, rejalashtirish va vakolat berish. Davlat platforma sifatida raqamli transformatsiya yetakchilari, raqamlashtirishga oid qonun hujjatlari, tahdidlarning yangi turlari, raqamli transformatsiyadagi xatolar kabi mavzular orqali o'z ko'nikmalarini oshirishdi. Kurslarni muvaffaqiyatli tugatganlarga bugun sertifikatlar va esdalik sovg'alar topshirildi.